Hurmatli do'stlar, yaxshi yangilik bor. Bugundan boshlab ITG Group Xiaomi'ni O'zbekistondagi va O'rta Osiyodagi tekstil bo'yicha konsultanti bo'ldik. Va xohlasa birga ishlaydigan bo'ldik. Tekstil bo'yicha asosiy maqsad shu O'zbekiston ishlab chiqaruvchilari uchun kerak bo'lgan xom ashyoni Xitoydan O'zbekistonga sklad tashkil qilib, shu skladga olib kelish. Shunda ishlab chiqaruvchilarga qiyin bo'lmaydi. Zakaz berib Xitoyga 2 oy, 3 oylab kutib o'tirishmaydi. Ya'ni shu material bo'ladimi, O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan, shunaqa ishlab chiqarilmaydigan iplar bo'ladimi, yo misol uchun modal, boshqa bambuk pryajalari bo'ladimi, yo materiallari bo'ladimi, xullas viskoza, shunga o'xshagan yana boshqa narsalarni, xom ashyolarni olib kelishni rejalaganmiz. Birinchi partiya hozir Xudo xohlasa 2 konteyner tikuv ipidan boshlamoqchimiz. Xudo xohlasa bu hafta уже zakaz beriladi. Taxminan 1-1,5 oylarda O'zbekistonga yo'l oladi. Shunaqa bizni kuzatib turinglar, yaxshi yangiliklar bo'ladi. Ya'ni u skladda hozir material yoki ip olib kelgandan keyin bemalol 1 korobka yoki 1 metr material, endi o'ptimda endi o'zini minimum bo'ladi, misol uchun 5 metr bo'ladimi, 10 metr bo'ladimi, o'shani bemalol olib ketish imkoniyatini qilmoqchimiz. Yoki bir rollon bo'ladimi, perchikliniyaga so'mga olib ketadigan qilmoqchimiz rejada. Kelaversin, Xudo xohlasa xabarni beraman. Bemalol lichkaga yozinglar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, sizlarga nima kerak bo'lsa, biz shu narsalarni olib kelib berishimiz mumkin. O'zbekistonda skladdan bemalol olib ketaverasizlar.